Mehribonlarim, do'stu yoron, qadrdonlarim, joningizga kuyar jonlarim, o'zingizni ehtiyot qiling. Tarang tarang tortilar asab, kemirarkan insonni g'azab, qon tomirlar bunchalar mo'rt yorab, o'zingizni ehtiyot qiling. Qiz arazlab kelsa yuraklar qon, kelin chimirilsa dil bo'lar vayron, ostin ustun bo'lsa-da jahon, o'zingizni ehtiyot qiling. O'ng tomonda bo'lganda yurak, bo'lmasmidi shunchalar purkak, chiqsa chiqar guruchdan kurmak, o'zingizni ehtiyot qiling. Tortishuvda bir so'zdan qolib, noxush gapni hazilga olib, dilozorni Xudoga solib, o'zingizni ehtiyot qiling. Haqqingizni bermasa baxil, ko'rsatsa zulm va qahr, hisobli kun kelar-ku axir, o'zingizni ehtiyot qiling. Do'stlar tomon talpining har dam, ko'ring quvonch tashvishni baham, odam taftin oladi odam, o'zingizni ehtiyot qiling. G'am kelganda qattiq kuyinmang, baxt kelganda qattiq suyunmang, sokin bo'ling, osuda yashang, o'zingizni ehtiyot qiling. Ko'zlar hali ko'rib turganda, oyog'ingiz yurib turganda, yuragingiz urib turganda, o'zingizni ehtiyot qiling. Ikki yonda ikki farishta, ularni ishi doim yozishda, opajonlar, singiljonlar har kun har ishda, o'zingizni ehtiyot qiling. Hech narsa o'zidan o'zi bo'lmas ekan. Bola chaqani yetdisi, yetmadisi, tindisi, tinmadisi, bo'ldisi, bo'lmadisi sizni boyagi asab talalaringizni uzib qo'yar ekanda, boyag'indaq bir dardga chalinib qolar ekansiz. Hech narsa o'zidan o'zi bo'lmas ekan. Allohim, o'zingiz uchun ham yashang, o'zingiz ham ehtiyotingizni qilavering. Alloh buyurganidan artig'i bo'lmaydi.